Assalomu alaykum Anas Bloger kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib borish aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, hafta kuniga bugun chorshanba, Namangan, Uchqo'rg'on, Yorqo'rg'on bozoridamiz. Bugungi ma'lumotlarni to'liq обзор ni qilaman. Kanalga obuna bo'lganlar obuna tugmachasini bosib, turib laykni bosib, Islatib qo'ysin. Qizlar ko'rasizlar. Jobirxon, bular son nechta? Assalomu alaykum Anason. Assalomu alaykum obunachilarimiz. Soni 9 dona Anason. Yosh oylik qanaqa, qayda qo'shqanlar bular? Qirg'iziston qo'ylari chiroyli qilib ko'rsatib. Nechi puldan deyapsiz? Narxlar obunachilarimiz juda qulay bo'ladi. Nechi puldan deysiz narxini? Bordimi? Sindiraymi narxni? Hoy. Aytingchi, narxini aytingchi. 9 tasini bir yerga. Mana obunachilar, qolsa Qirg'iziston Bishkekdan keltirilgan qo'chqorlar ekan. Aloqa ochqizdi. Bugungi ma'lumotni xudo to'la to'kis o'zim Anason, yoritib. Yosh oyliklar 11 12 oylik. Hop, Narxlarini narxlarni aytingchi. Bir joyga bo'lsa, vodiy bo'lib dastlabkisi ichida 4 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. 4 million 800 ming 9 ahli so'mdan. Bitta odam olg'anga. Vodiy bo'ylab Bir dastlabkasi donalab, bor. yarim donalab. Nomerda ayting. Nomerlar 50lik. 50lik. 882 882 1694, lekin bir dona olaman degan odamga yo'q unaqa narx. Bo'ldi, bo'ldi. Bozoringiz bersin. Gazini bosamiz. Hop. Edilbayli. Hormasizlar. Nechi puldan deyapsiz uka bularni? Bular 4 million 200dan. Necha oylik bular? 6 oydan o'tib qoldi. Mana hurmatli obunachilar, 6 oydan o'tgan 4 million 200 dan kami bormi? Kami bor, o'tib beramiz. Bir joyga Yopish olsa yopishtirib ayting bir yerga. Bir yerga bo'lsa 4 dan ketaveradi. Bir yerga bo'lsa 4 Ha. 4 million Sakkiz so'mdan. dona. 8 dona hurmatli obunachilar, bir yerga 4 million so'mdan, доставка si ichida, Qirg'iziston Bishkekdan, tamg'alarigacha bor. Nomerda ayting. 93lik 118 118 96 96. 96 96 aloqa chiqarasizlar. Bozoringiz bersin. O, hormanglar. Nech puldan deyapsizlar, oshna bularni? Soni 18 bosh. Mana hurmatli obunachilar. Tojik порода. Tojik порода sidan kelibdi. Xudo xolasa. Вообще uzun uzunlar. Qirg'izistondagidan ham uzun bular ekan, Tojikistondagi, ha? Narxini nechi puldan deyapsizlar bularni? Narxini 5 milliondan deyapti. Bir joyga bo'lsa 18 tasini. Kami bor hammasini. 18 tasini bir joyga ayting. Birot kermisiz? Yo'q, birot Blok, blok. Bir joyga Ketaveradi 4 million 800 mingdan. 4 million 800 ming so'mdan O'zbekiston 12 viloyatiga доставка si bor ekan. Agar aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Nomerda ayting oshna. 94lik 94lik 172 172 11 10 raqamiga aloqa chiqasizlar. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Bu akalar kimdan ekan qo'chqorlar? 20 bosh. Soni 20 ta. Necha oylik bular aka? 7 oylik atrofida. 7 oylik atrofida. Qirg'izistonniki ekan bular ham. Bishkek. Qirg'iziston Bishkek shahrida ekan. Вообще zo'rlaridan kelibdi mana hurmatli obunachilar. Nechi puldan ekan bular? Bular 5 milliondan xayri bor aka. Avaz aka, bir yerga. Bir joyga bo'lgan bo'lsa 4 million 800 mingdan. Доставка si Toshkentgacha. Samarqand, Buxoro, Urgutlar kelishib olamiz. 4 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si ichida. Xo'p, nomerda ayting, nomerda. 94 174 44 47. 194 Anasxon siz kanalimizdan chiqqan, Anasxon kanalidan ko'rdim desa xayri bor. Har bitta donasiga 100 ming o'tib beramiz. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, mana bo'ldi. Anas blogerdan ko'ryapman deb telefon qilsalar, xudo xolasa kamini 100 dan deyaptilar. Men aytaman, 200 dan ham o'tib beradi. Bo'ldi, bozorlarni bersin. Oo, mana haqiqiy vohani Hisorini вообще legendalari kelibdi. 150 kilo, 200 kilo bo'ladigan variantlarni kelibdi. Bular nechi puldan ekan, jo'ra? Bular 5,5 dan kami bor. Son nechta? Soni 25 ta. Necha oylik bular? Bular 8-9 oylik. 8-9 oylik. Bir yerga bo'lsa nechi puldan beramiz? Bir yerga bo'lsa 52 dan ketaveradi. 5 million 200 dan. 5 million 200 dan. O'zbekistonning 12 viloyatiga. Ketaveradi. Agar Anas blogerdan ko'rib telefon qilyapman desa, chiroyli qilib o'tib ham berasan. Nomerni aytaver. 93lik. 93lik 006 006 0535. 0535 aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Eng arzoni faqat Anas bloger kanalida bo'ladi. Kanalni yo'qotmaslik uchun laykni mixlab turaverasizlar akalar. Bozorlarni bersin. Mana hurmatli obunachilar. Sizlarga ham sovliqlarni ham xudo xolasa ma'lumotini berib o'taman chiroyli qilib. Sovliqlarni ham bugungi bozorni sovliqlarni ham narxi bilan sekin kelishamiz. Nechtasi nech puldan bo'lyapti aka? 50 mingdan so'randiki. Shepim nechtasi nech puldan bo'lyapti? 36. Hammasi. Beshtasi, Beshtasi, 1 2 3 4. Beshtasi 3 million 600 ming so'mdan bo'lyapti ekan akalar mana. Tanlab olaman deyapti. Tanlab olaman deyaptilar 3 million 600 ming so'mdan. Nech puldan deyapsiz? Ishni bitiring akajicha, yuring siz ham. Bo'ldi. Mana shu akamga hurmatli obunachilar bittadan laykni bosib ketaverasizlar akalar. Qo'zilar yaxshi, 3 million 600 ming so'mdan arziydi, uzun uzunlardan aka. Bozorlarni bersin. Mana bitta. Mana bak aytyaptilar, "Ey, bering oshini." Ikkala bor. Aka qaysi kanal bu aka? Anas bloger kanali. Anas bloger kanali. Anas blogerdan ekan. Hormon aka. Qayerda qo'ylar aka bular? Vohon qo'ylar. Vohani qo'ylar. Nechta soni? Soni 9 ta ekan a. Necha oylik bular aka? Necha puldan yopishtirib ayting, ammo sira sotiladi. 4dan deyapmiz, kami bor. Yo'q, bo'ladigan ayting. Bo'ladigan- Toshkentgacha dastavkasi bilan ayting. 8dan. 3 million 800 ming so'mdan. Mana hurmatli obunachilar, 3 million 800 ming so'mdan 9 dona qurbonlikqa tayyor bo'ladigan variant. Nomerni ayting. 93lik. 93lik 123 123 0363. 0363. Hurmatli obunachilar, aloqa ochib ko'rasizlar. Tavsiya qilaman 9 dona. Bozoringiz bersa aka. Bular sotildimi bular? Necha puldan ekan 5 tasi? Bular har xil. Bo'ldi, buni egasi yo'q ekan shekilli. Ha, hurmatli obunachilar, bu ham sotildi shekilli. Sotildim bayda. Sotildim bular? Sotildi aka. Necha puldan bo'ldi? Bir kamda. Bir kam 3 million 900 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, 3 million 900 ming. Tog'a bitta video qilib qo'yaychi. Obunachilar ko'rib olsinchi. 3 million 900 ming so'mdan mana. Uzun uzun variantlardan 3 million 900 ming so'mdan Yana bor aka. sotildi. Davom bor ha? Davom bor. Nomerda jo'ra. 93lik. 93lik 885 885 90. 90 90 raqamiga aloqa ochib ko'rasiz. 95 95 raqamiga aloqa ochib ko'rasizlar akalar. Soni serob ekan. 8 ta qoldi o'zi. Ha, hamma sohadan bor. Kimdan ekan qo'chqorlar? Sotildi monosi? Nech pul oldi? 3 million 600 ming. Nechta soni bayda? 13 ta qoldi. 13 ta. Bir yerga narxi. 4dan. Bir yerga 4 million so'mdan. Dastavkasi bormi? Dastavkasi bor. Qaygacha? Hammasini bir tartarog'onga O'zbekiston bo'ylab. Hammasini bir to'g'ri O'zbekiston bo'ylab. Nomerda jo'ra. 91lik. 91lik 758 758 77 77 71. 71. Hurmatli obunachilar, aloqa ochiq ko'rasizlar. Tavsiya qilaman. Bo'pti, bozoringni bersin jo'ra. Son nechta ekan Mubashir bo'ladi? Soni 8 dona. Qirg'iznikimi? Mana yeb ichishlari ham, xudo xolasa yeb ichishlaridan ham muammo yo'q, hurmatli obunachilar. Sinovdan o'tgan, yana 10 kun, bir hafta sinovini beradi bu bolalar, ishonchli bolalar. Bir yerga necha puldan berasiz bularni? 8 tasini. 4 million 300 dan. Bo'ladigani. O'tib beramiz xayriga. Qaygacha dastlabkasi? Dastlabki Toshkentgacha. Nomer deydi. 77lik. 77lik. 102 102 31 02. 3102 raqamiga aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Ishlar o'ta. Anas blogerdan telefon qilyapman desanglar, chiroyli qilib xayrini ham qilib beradi. Arzonroq qilib beraman, telefon qilishaversin. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Mana shu oq qo'ylarni ham video qilib qo'ychi. Nech pul savdo bo'lyapti, jo'ra bular? Böyle bo'lmasa savdosi endi. Ha, hali bo'lgan yo'qmi? Onda payla. Qo'chqor ekan ikkalasi ham. Ey, jo'ra, buni sovlut kim oldi? Nech pul oldi, bilmadingmi? 18 million. O'zimi? Yo, ikkita bolasi ekan. Ikkita bolasi bor, ha? 18 million. 50 million kam bor deyapti, o'zi sotayotgan. Hurmatli obunachilar, 18 million bo'libdi. Ikkasi, inasi, bo'g'a. Tishi nechta ekan bilmadingmi? 8ta. 8 ta. Tishi 6 tami? Вообще zo'ridan ekan. Metrovka keladi sovlig'imiz. 8ta. Video shu yerda tugatamiz. Bozor ham tugab qoldi. Video yoqqan bo'lsa kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozdirasizlar. Sizlarni qo'ldan kelganicha chiroyli qilib yoritishga harakat qilaman.